41 masala. Demak, milliy sertifikat savoli 2026-yil 21-fevral masalasi. 300 gramm 88,2% H2SO4 eritmasiga x gramm demak kalsiy yodid qo'shildi. Reaksiya natijasida ma'lum hajmda o'tkir etilib, palag'da tuxum hidini eslatuvchi zaharli gaz hosil bo'ldi. Gaz suvda erimagan deb hisoblansa va qoramtir kulrang oddiy modda idish tubiga cho'kdi. Hosil bo'lgan eritmada nordon tuz va ortiqcha kislota qoldi. Demak, ular massalarimiz 270 gramm ekan. So'ngra ushbu eritmaga cho'kma tushish to'xtaguncha 29,7% bariy bromid eritmasi qo'shildi. Reaksiyadan so'ng nordon tuz qolmadi va gaz ajralmadi. So'ngra hosil bo'lgan eritmaga tuz tugaguncha kumush ftorid tuzi qo'shildi. Eritma filtrlanib, cho'kma ajratib olindi, yuvildi va quritildi. Demak, eritmaga qo'shilgan kalsiy yodid va ajralib chiqqan qoramtir kulrang modda massasini gramm va hosil bo'lgan gazli modda miqdorini mol hisoblang. Demak, reaksiya tenglamasi yurishda oldin H2SO4 molini aniqlab olaylik. Demak, H2SO4 demak teng bo'ladi. Demak, 300 ko'paytirilgan 0,882 bo'lingan molar massasi 8 bu 2,7 mol bo'lar ekan. Endi reaksiya tenglamasini yozamiz. Demak, kalsiy yodid plus H2SO4 demak nordon tuz hosil bo'ladi. Plus demak qoramtir kulrang cho'kma bu yod plus H2S demak bu nima? Zaharli gaz bu. Suv hosil bo'ladi H2O. Demak, reaksiyani tenglashtirsak, demak demak nimasi o'zgargan? Oksidatsiya darajasi -1 dan 0 ga o'tgan. Demak, 2 elektron farqi bu 2. Keyingisi demak bu 6-kod +6 dan S-2 ga o'tgan. Demak, 8 elektron farqi bu. Demak, buni 4 ga ko'paytirib, buni 1 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. Demak, yodlarning koeffitsiyenti 4 ga teng. Demak, bu 1 bo'ladi. Endi qolganlarini tenglashtirsak, demak, bu ham 4 bo'ladi. Demak, bu 9 bo'ladi. Suvni oldiga 4 qo'ysak, reaksiya tenglashar ekan. Ana endi, demak, bu x gramm. Buni x mol deb, gramm ekan bu. Buni nima deb olamiz? M mol deb olamizmi? A mol deb olaylik. Demak, A bo'lsa, demak, bu nima bo'ladi? 9A taqsim 4 bo'ladi. Demak, bu ham A mol bo'ladi. Bu ham A mol bo'ladi. Bu A taqsim 4 mol bo'ladi. Bunisi ham A mol bo'lib qolar ekan. Endi qolgan nimani hisoblaymiz? Kislotani qancha qolganini. Demak, delta N H2SO4 demak barobar bo'ladi. Jamisi 2,7 mol edi. Reaksiya qancha sarflangan? 9A taqsim 4 mol sarflangan. Endi nordon tuz demak M kalsiy H2SO4 massasi nordon tuz bu plus qolgan kislota M H2SO4 demak barobar ekan 270 gramm. Demak, endi bular molar massasidan molni ko'paytirsak, demak, buni A mol deb oldik. Demak, A ko'paytirilgan bo'ladi. 40 plus H2 buni xato yozganimiz H2 ko'paytirilgan. Demak, 1 plus 32 plus 64. Demak, plus. Demak, mana buni qolgani mana bu. Demak, 2,7 minus 9A taqsim 4. Demak, ko'paytirilgan 98 barobar bo'ladi 270. Demak, buni hisoblasak 96, 97 bo'ladi bu. 2 ga buni qo'shsa 234 A bo'lar ekan. 234 A plus bu 2,7 minus 9A taqsim 4 ko'paytirilgan
98 barobar bo'ladi 270. 9 ga qisqartirib tashlasak, demak bu 26a plus 0.3 minus a taqsim 4 ko'paytirilgan 98 barobar bo'ladi 30 ga. Qavsni olib chiqsak endi 26a plus 0.3 ko'paytirsak 29.4 minus 24.5 x barobar 34 bo'ladi. Demak buni ayirsak, demak 1,5 x emas a. Demak 1,5 a barobar bo'ladi 0.6. Demak bundan a barobar ekan 0.4 mol ekan. Endi birinchi shartni boshlaymiz ishlashni. Demak eritmaga qo'shilgan kalsiy yodid va ajralib chiqqan xromatli ko'mrak modda massasini va hosil bo'lgan gazning modda miqdorini hisoblang. Demak reaksiyani qaytada yozib olaylik. Demak reaksiya. Demak birinchi sharti demak kalsiy yodid plus koeffitsentlari 4, 9 H2SO4. Demak 4 kalsiy HSO4 2 plus 4 yod 2 plus H2SO plus 4 H2O. Ana endi demak bu 0.4 mol chiqsa agar, demak bu qancha bo'ladi? 0.9 mol bo'ladi. Bunisi ham 0.4 mol bo'ladi. Bunisi ham 0.4 mol bo'ladi. Bunisi 0.1 mol bo'ladi. Bunisi ham 0.4 mol bo'ladi. Endi demak birinchi kalsiy yodid massasi topishimiz kerak. Demak kalsiy yod 2 demak barobar bo'ladi 0.4 ko'paytirilgan 40 plus 254. Demak bu ham barobar bo'ladi 6 gram bo'ladi. Ikkinchisi demak yod massasi topishimiz kerak ekan. Demak necha mol ajralib chiqqan yod? 0.4 mol ajralib chiqqan ekan. Demak bu ham 254 bo'lsa, demak bu ham barobar bo'ladi 117.6 gram bo'lar ekan. Endi molini topish kerak H2S ni. Demak H2S ni moli barobar nima bo'ladi? 0.1 mol bo'lar ekan. Demak birinchisi bo'ldi. Endi ikkinchisini boshlaymiz. Demak eritmaga qo'shilgan kumush fluorid tuzining massasi hisoblang degan. Demak kumush fluorid massasi hisoblashimiz kerak ekan. Endi kumush fluorid qo'shgan vaqtimizga demak Ag brom bo'lib cho'kadi ular. Demak bu brom ionlari nimadan kelgan bo'ladi? Demak bariy bromiddan kelgan bo'ladi. Demak bariy bromid bilan hammasi, demak bariy brom qo'shilgan nima bo'lib tushadi? Demak bariy SO4 bo'lib cho'kmay tushadi. Demak shuning uchun demak bariyning molini topib, demak bromning molini topsak, demak kumush bromidni ham molini topgan bo'lamiz. Demak oldin demak mana buni SO4 ionlarining molini topamiz. Demak N SO4 reaksiya yozib o'tmaslik uchun demak ionlar balansini hisoblasak yaxshiroq bo'ladi. Demak 2 minus demak bu nimalardan kelgan? Demak 0.8 mol nimani bu? Mana bundan kelgan. Demak kalsiy gidrosulfatdan plus keyin qolgan H2SO4. Demak qolgani qancha edi? Demak 2.7 edi. Minus 0. Qana edi qolgani? Ana bu 9 ko'paytirilgan. Demak A 0.1 taqsim 4. Demak bu ham barobar bo'ladi. Bu 2.8 bo'ladi. Bundan 1.8 demak 2.6 mol nima qolgan bo'ladi? Sulfat ionlar qolgan bo'ladi. Endi bariy brom 2 ni molini topsak bo'ladi. N. Demak bariy brom 2 mollari bu bariy nimani moliga teng. Bariy sulfat moliga teng, chunki hammasi cho'kkani uchun. Demak bu ham barobar bo'lib qoladi endi 2.6 mol bo'lar ekan. Endi brom bilan molini topsak, demak brom ionlarini moli minus barobar bo'lib qoladi. Demak bittasi ikkita bo'lgani uchun 5.2 mol bo'lar ekan. Endi xuddi shunday, demak ana endi Ag bromni moli ham N bu yoqda yozaylik. Sig'maydi. Demak N
Ag broman qancha bo'lib qoladi? Shuncha bo'ladi. Demak, bu ham nimaga teng? N Ag ftorga teng bo'ladi. Demak, bu ham barobar bo'ladi. 5,2 mol bo'lib qolar ekan. Endi buni massasini topamiz endi. M Ag ftor demak barobar bo'ladi. 5,2. Demak, bittasi ikkita bo'lgani uchun-da, birovning moli nima bo'lgani uchun ko'paytirilgan. Demak, 108 plus 19. Demak, bu ham barobar bo'ladi. 660,4 gram bo'ladi. Endi 3-shartni boshlaymiz. Demak, 3-shart nima? Filtrlab olingan cho'kmalar tarkibidagi barcha tuzlarning miqdorlarini yig'indisini toping deb. Endi tuzlarning miqdorini topishimiz kerak ekan. Demak, 3-si. Demak, tuzlarning miqdorini topsak, demak, N tuz. Demak, barcha metall ionlari cho'kma bo'lib tushgani uchun, demak, jami metall ionlarining moli tuzning moliga teng bo'lib qoladi. Demak, birinchi qancha cho'kkan? Demak, kalsiy. Demak, 2,6 mol. Demak, birinchisi. Nima bu? Bariyning moli bu. Demak, bariyning moli qana edi? Mana bariy ionlarining moli 2,6 mol. Demak, 2,6 mol plus demak kumush ioni 5,2 mol. Endi kalsiy qo'ygan. U kalsiy ftor ko'rinishga cho'kadi bu. Kalsiy 0,4 mol bo'lsa, demak jamisi 8,2 mol ekan. Endi 4-chi, demak suvning massasini topish kerak ekan. Demak, 3 ta suv bu. Demak, birinchi M1 suv. Demak, sulfat kislotadan. Demak, u nimaga teng bo'ladi? Demak, 300 ko'paytirilgan 1 minus 0,882. Bu ham barobar bo'ladi 35,4 gram. Endi M2 suv. Demak, reaksiyadan chiqqan bu. Birinchi reaksiyadan chiqqandi. Demak, uni moli 0,4 edi, ko'paytirilgan 18 bo'lsa, bu 7,2 gram suv bo'ladi. Keyingisi bariy bromiddan suv chiqqan bo'ladi, uni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, M3 suv deb olamiz. Endi bariy bromid eritmasidagi suvning massasini topamiz. Demak, uni moli 2,6. Demak, 137 plus 160 molar massasi. Demak, bo'lingan 29,7 ko'paytirilgan bo'ladi 70,3 suv. Demak, bu ham barobar bo'lib qoladi. 1827,8 gram bo'ladi. Demak, M jami suv. Demak, barobar bo'ladi u. Demak, birinchisi qancha? 35,4 gram. Demak, bu sulfat kislotadan kelgan suv plus 7,2 gram bu reaksiyadan chiqqan suv plus bariy bromiddan kelgan suv 128,27,8 gram. Demak, bu ham barobar bo'lib qoladi 1870,4 gram. Tamam.